Bunaqa ketayotgan bo'ladi. Onamiz va kelinni munosabati boya o'zi o'shani o'ylab o'tiruvdim-da, sizga konsultatsiyaga kelishga izqisib olib keldim o'zim yetishga. Sizdan oldin ham konsultatsiyam bor edi-da. Qaynona deylik, mana bu ona, ha? Onani kelin aks ettirayotgan bo'ladi bu joyda. Biza faqat kelindan nimadir ko'ramiz. Kelin faqat nimadir onam yaxshiroq deb o'ylaymiz. Haliyam shunday. Lekin qayerdadir, masalan, ona o'zini hurmat qilmayotgan bo'lsa, kelin ham hurmat qilmasdan ko'rsatib beradi, siz o'zingizni hurmat qiling deb. Ona o'ziga pul ishlatmayotgan bo'lsa, kelin ham bunga pul sarflamaydi-da. Ona nima qilayotgan bo'lsa, shuni ko'rsatib beradi. Siz qayg'urasizmi, achinasizmi, yig'laysizmi, buni ajratib olasizmi, farqi yo'q. Bu onani jarayonlari, bu uchun tashab qo'yish kerak degani emas. Siz tushunishingiz bilan hal bo'ladi. Ya'ni onam ham nimadir qilyapti, evaziga bu narsa qaytib kelyapti. Onam o'zgarishi bilan bu inson o'zgaradi degan ishonch. Keyingisi esa bu kelin o'zgarishiga ishonchda qolish. Biz bunaqa qilamiz, bitta insonni ko'rdik, qanaqadir bo'ldi, bu shunaqa ekan. Masalan, bitta odamni ko'rdik, yolg'onchi, maqtanchoq yoki keliningiz qo'pol munosabatda bo'lyapti. Biz ishonamiz, bo'ldi, bu butun umr shunaqa bo'ladi, doim shunaqa bo'ladi. Ketdik uni o'yiniga, ongiga tushib, o'ynashga kirib ketdik. Bu odam hozircha shunaqa ekanligiga, keyinchalik o'zgarishiga ishonchda qola olmaymiz. Bu inson yaxshi bo'la olishiga ishonchda qola olmaymiz-da. Shundan keyin kirib ketgansiz onangizga achinish holatiga.